Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Svarchi Uz kanalimizning hurmatli obunachilari va kanalimizning mehmonlari. Mana bugun haftaning seshanba kuni 21-aprel. Bugun sizlarga drabilkalarimiz qisqacha obzorini va mana bu sovringa qo'yilgan drabilkamizni o'z egasiga topshirish jarayoniga guvoh bo'lasizlar, obunachilar. Drabilkamiz kim deyasizda bo'lsa 22 sanasida sovringa qo'yiladi. To'rt burchak variantli birinchi yasagan drabilkalarimizdan. Buni egalariga topshiramiz. Drabilkalarimiz xohlasa sotuvda tayyor. Ularga 6,5 kilovatlik Ariol motor qo'yilgan. Ana bu sariq motorimizni ko'rib turgan bo'lsanglar, bu yangi keldi. Yangi buqa variantida brend ostida ishlab chiqarilayotgan motordan keldi. Bu alyuminat motka, unimiz ham yaxshi sinovdan o'tgan. Bu drabilkaga keladigan bo'lsak, komplektiga 5 xil setka qo'shib beramiz. Ikkita donniki, bitta molbob setka, ikkita qo'ybob setka. O'zi bilan 6 xil rejimda ishlaydi. Keyin drabilka sotib olgan har bitta mijozimizga mana bundan 10 dona pichoq bonus qilib qo'shib beramiz. Birinchi qo'limiz, xudo xolasa kimga nechta drabilka kerak bo'ladigan bo'lsa bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana bu 10 dona zakazlarimiz Samarqand Kattaqo'rg'on tumaniga chiqib ketyapti. Bularimizga kelsak, o'sha mahavikli segmentli molotkovoyli apparatimiz. Mana boltlari ham katta variantidan. Bu Jiguli mahavik bo'ladi. Xudo xolasa video davomida drabilkamizni akamizlarga topshirish nimamizni ko'rsatamiz. Keyin yana mana bularga ham e'tibor berasizlar, aytgancha qalin turbalardan yasalgan. Bu videomizning qisqacha mazmuni mana bu drabilkamiz topshirishdan iborat. Xudo xolasa yana batafsil bu drabilkalar haqida to'liq sizlarga obzor qilib o'tib ketamiz. O't chiqarishlari, ishlab chiqarishlarimiz hammasi yana keyingi videolarda, keyin bundan oldingi videolarda ham qo'yib ketganmiz. Ko'rib chiqishlaring mumkin. Hammaga rahmat, salomat bo'lasizlar. Hurmatli obunachilar, videomizni davom ettiramiz. Mana bu YouTube kanalimizga kirish yo'li. Aytdim, Svarchi Uz deb lotin harflari bilan yoziladi. Svarchik Uz. Mana shu bizning kanalimiz mana. 826 ta obunachisi bor. Mana bunga bosiladi. Hop. Mana bu 4 hafta oldin deyapti. 22 mart sanasida qo'yilgan. Mana bu drabilkamizni bu akamiz yutib olishdi. Hop. Buni bu akani kommentariyasiga kiradigan bo'lsak, bu mana 40 dona. Hop. Mana endi yaxshi ko'rindi. 40 dona like qilibdi bu akani kommentariyasi. Yana o'zlaring bir ko'rib chiqishlaring mumkin. Mana boshqalarga bitta, 3 ta, 4 ta, 6 ta like bo'lgan. Somboy ekan, ismingiz aka? Hop. Somboy Jo'rayev ekan. Mana bu Somboy aka. Assalomu alaykum. Shuncha obunachilar ichida sizga omad kelibdi aka. Hop. Drabilkani o'sha 22 mart sanasida qo'ydik. To'g'ri sifatida yutib olibsiz. Oldin adashmasam drabilka Sizdan bir 2 oy, 3 oy oldin asfalt drabilkalarni olganmiz. Ishlashlari mana endi hozir internet, YouTube sohasida ko'rib ko'ryapmiz. Hamma ishlab chiqarishlarda har xil usullarda ko'ryapmiz. Motorini, ishlash jarayonlarini ko'rib, tanlab shuni oldik. Ishlashi gap yo'q. Kuzatib boramiz. Shu jarayonda shu YouTube'ga
o'yinga qo'yilgan ekan, shunda ishtirok etdik. Endi Nasib akamizga ko'pchilik o'ylashi mumkin, bir 40 ta layk bilan drabilka yutish mumkin deb. Nasib ekanda avvalo. Lekin Qaydan keldingiz aka? Hovli qaydan? Andijon viloyati Baliq tumani. Baliqchidansiz-a? Ha, yaxshi aka. Drabilka mana ishlayapti. Yana bir ikkita sheriylarim bilan oldik. Ishlashi zo'r, gap yo'q. Bundan oldin sizga dastlabki qilib berdik-a, bu o'zimiz bu O'zlaring olib drabilkalardan, beruvdilar. chempion drabilkalarimizdan. Yaxshi aka. Ma'qulligi yaxshi, ishlashlari zo'r. Bo'ldi. Hop. Bu o'sha 22-mart sanasi qo'yilgan drabilkamiz. Bu drabilkamizni O'ksanboy akaga chiroyli qilib, xudo xolasa topshiryapti. Mana bu akaxonga chiroyli qilib yuklab, bochkalarini orqaga yuklab berdik. Ba'da mana setkalari ularni yukladik, baqa drabilkani ham chiroyli qilib yuklab, topshirib. O'ksanboy aka, xursandmisiz bizdan? Baraka topdingizmi aka? Salomat bo'lasiz. Kanali kuzatuvchilari a'zo bo'lib qo'yinglar. Anaqa qiziq videolar chiqadi. Xudo xolasa. Bundan-da zo'r, bundan-da zo'rlarni yutib olishlarga nasib qilsin. Salomat bo'lasiz aka. Rozi bo'lib qo'ying. Hop, sog' bo'lasiz aka. Yaxshi kunlarga ishlating. Akalarimiz mana Andijon viloyati Baliq tumaniga xudo xolasa yo'l olyapti. Bizni kuzatishda davom etinglar. Bundan-da yaxshi bonuslarimiz hali oldinda.